yalkın çırağı açardın akşam. Hayattaki inat buldum ben başım. Umumta'lim maktablarda amali fanlar oyligi doirasida Buxoro viloyat hokimligi xalq ta'limi boshqarmasi Vobkent tumani xalq ta'limi bo'limi tashabbusi bilan 9-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 5 tashabbusni qo'llaymiz, kelajakni ko'zlaymiz mavzusida o'quv seminari tashkil etildi. Seminar o'z ichiga ko'plab yo'nalishlarni qamrab oldi. Barcha darslar qiziqarli bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Noodatiy tarzda tashkil etilgan ochiq darslar, kuy-qo'shiqlar, bali qizlar tanlovida qizlarning o'z qo'llari bilan tayyorlagan ko'rgazmalari Voleybol sport o'yinlarida o'quvchilarning chaqqonligi, asfaltga rasm chizishda mahoratlari, quvnoq startlarda jamoa bo'lib ishlash, shirinliklar yarmarkasidagi turli xildagi pishiriqlar xalq ta'limi boshqarmasidan tashrif buyurgan mehmonlarga manzur keldi. Amaliy fanlar oyligi doirasida 5 tashabbusni qo'llaymiz, kelajakni ko'zlaymiz mavzusida o'quv amaliy seminar tashkil etildi. Bunda asosiy maqsad o'quvchilarning texnologiya, tasviriy san'at, musiqa fanlaridan o'zlashtirishini nazorat qilish bo'lsa, shu jumladan shu fandan dars beradigan o'qituvchilarning dars o'tish mahoratlarini kuzatish va umumta'lim maktablari o'qituvchilar o'rtasida o'zaro tajriba almashishdan iborat edi. Bugun biz o'quvchilarning shu fanlarni qanchalik o'zlashtirayotganligining guvohi bo'ldik. Mana shu oy davomida biz pedagoglarni ish faoliyatimizni yanada ko'rsatish uchun bu imkon bo'ldi. O'z imkoniyatlarimizni ko'rsatish uchun faoliyatimiz, bilimimizni sharhlab olish uchun bu bizga katta yordam berdi. Seminar tadbirimiz davomida to'garagimiz a'zolari bilan chiqishlar qilib va mehmonlar bilan shu konsert dasturini tashkil qildik. Yoshlar kelajak poydevori, ularni ilm-fanga qiziqtira olish muallimning asosiy vazifasidir. Seminar esa o'z oldiga qo'ygan maqsadga erishdi.